ota-onangdan bittalari yo onang, yo otang yoki ikkalovlari qarib qolganda, bu yerda Alloh ulug' yoshga kirganini olib kelyapti. Ota-onang qarib, sen baquvvat bo'lib topadigan, tutadigan, xizmatga yaraydigan bo'lganingda otangmi, onangmi yo ikkalovimi bu ham bir baxtdi. Buni har kimga nasib qilavermaydi Alloh. Uyingizda oyingiz qarib o'tiribdi. Adayingiz qarib, bolam nima olib kelarkin, qandoq ko'chadan kirib kelarkin, bolam choyimni ichkizib qo'yarmikin, bolam tegimni tozalab qo'yarmikin, bolajonim qachon kelarkin, ana. Qarib qolganda Alloh sizni shunday yoshga yetkazib, ularni shu yosh berib, sizni mana shunday bir baxtga musharraf etganda, fala taqul lahuma uff, ularga uff dema. Alloh. Uff dema. Uffda 3 ta ma'no bor. Uff deyishlikda 3 ta ma'no bor. Bir narsadan zeriksangiz uff deydi.